Bu yog'iga pravez rishon bo'lgan bo'lsa ham yoki umuman prava olmagan bo'lsangiz ham, mashina haydab ketsangiz, gay to'xtatmasa ham shtraf keladi sizga. Kameralar bu narsaga ham urishib boshladi. Mana shu remenga uradigan kamera, keyin chorrahada bilsanglar 360 kamera bor. Mana bu 360 kamera ham uradi deyishyapti, yuzni tanib qolish xususiyatiga ega. Bu yog'iga pravez rishon bo'lgan bo'lsa, iloji boricha mashinani haydamanglar, qo'yib qo'yganinglar yaxshi. Keyin umuman prava olmaganlar ham ehtiyot bo'lamiz. Ayniqsa shunaqa holatda juda ham ko'p bo'ladi. Yoshlar qoni qaynoq adasini mashinasini olib chiqib ketib, shtrafga to'g'ri kelib qolmanglar. 2,60 mingdan 20,600 gacha shtrafi bor ekan. Xo'p, keyin eng yomoni qaytarilsa yo boshqa bo'lsa, qamoq jazosigacha borib yetishi mumkin ekan. Endi bu yog'iga ehtiyot bo'lamiz. Ayniqsa o'sha barli sistema ishga tushgandan keyin kameralar ham hamma narsaga uradigan bo'lib ketsa kerak bu yog'iga. Maksimal ehtiyot bo'lamiz. Videoni tarqatib qo'yamiz, ko'pchiligiga yetib borsin. Ayniqsa qoni qaynoq yoshlarga. Bizani kuzatishda davom etinglar. Bundan ham zo'rlari xudo xolisa oldinda shunaqa kerakli, qiziqarli kontentlarni o'tkazib olmaslik uchun menga obuna bo'linglar.